Saraxondagi uchastka. O'sha yerda men o'sha ancha bo'ldi yashamayapman. O'sha yerga ham kechqurun odamlarni bezovta qilishgan, qidirishgan, topa olmagan. Keyin o'tdan chiqib gostinitsamga borishgan. Gostinitsamga kirishgan. Gostinitsadan bu yerda yo'q deyishgan. U ota-onamning uyiga borgan. Kechirib qo'yibsiz. Shaxsiy chegara qayerda? Ya'ni hammasini Instagram sahifasiga qo'ygan, hamma yoda videoga olib odamlarga ko'rsatgan uylarimni. Qayerda, nima, qanaqa? В плане? Как это так? Mani uyimni qidirib yurishibdi. Mani qidirib yurishibdi. Mendan ruxsat olmagan hech kim. Biz ruxsat bermaganmiz. Nimaga vobshe men u qizlarni tanimayman. Nimaga meni o'sha shartiga qo'yishadi? Nimaga savol, nimaga, как это так? В плане, yana подписчиклari bittasida 400 mingtami подписчик ekan. Ikkinchisida